Dasturimizni davom ettiramiz. 2020-yil 1-oktyabr holatiga ko'ra mobil aloqa tizimiga ulangan abonentlar soni 24.824.013 tashkil etib, 2019-yilning mos davriga nisbatan 6.9% yoki 1.598.001 o'sgan. Bu haqda Davlat statistika qo'mitasi ma'lumot berdi. Abonentlar soni 23.363.000 tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 3.8% yoki 352.2 oshgan. Mobil aloqa tizimiga ulangan eng ko'p abonentlarga ega bo'lgan hududlar bu Toshkent shahri, Farg'ona, Samarqand va Andijon viloyatlari hissasiga to'g'ri kelmoqda.